Bana bugün bizim Paxtachi tumanidagi 47-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida kasbim mening faxrim mavzusida hamda 5ta muhim tashabbus maktabimizda tadbir bo'lib o'tmoqda. Mana shu tadbirda o'quvchilarimiz hamma sohalarda o'z faoliyatlarini ko'rsatmoqdalar. Bayramning mavzusi kasbim mening, faxrim mening. Hamda prezidentimiz tomonidan 5ta muhim tashabbus tashkil etilganlik mana shu yo'nalishlar bo'yicha qilingan ishlarni o'quvchilar tomonidan e'tiboringizga havola etiladi. Tadbirimizga xush kelibsiz. Bugun tumanimizdagi 47-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida boshlangan tashabbus men aytgan bo'lardimki, eng dolzarb masalalardan biri. Chunki hammamizda xabarimiz bor, hurmatli boshimiz boshliklarda butun rahbariyat, davlatimiz mana shu o'sib kelayotgan yosh avlodni birinchi navbatda kasbkorga o'rgatish, ularni bilimli qilish, mana shu jamiyatda o'z o'rnini topishda bor harakatlarni qilish mana shu maktabdan boshlanishi. Ya'ni yangi O'zbekiston maktab ostonasidan, ta'lim tarbiya tizimidan boshlanadi deyildi. Bekorga emas, bugungi o'tkaziladigan tadbir ham mana o'quvchilarimizni hayot oldida katta hayot sari qadam qo'yganda esankirab qolmasdan maktabda bir davriga bo'lish kerak bo'ladi. Chunki inson ulg'ayar ekan albatta kimgadir shogirdga tushadi, kimdandir nimadir hunar o'rganadi va albatta oilada, ro'zg'orda ham erkak kishi bo'ladimi? Mana qizlarimiz orasida qizlar klublari orqali, mana Zulfiya qizlari orqali o'tkazilgan tadbir ham mana shunday harakatlarni bir debojasi bo'ladi va bizga mana shu kasblarni, bilimlarni chuqur egallashlarga shu bir omil bo'ldi. Bugun bizning yonimizda turgan faxriylarimizga chin dildan minnatdorchilik bildiramiz. Boshlarga tomat. Rahmat ustoz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat unga ko'ra 7 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan o'quvchi yoshlarni amalga oshirildi. Va bizning 47-chi umumiy o'rta ta'lim maktabimizda ham ana shunday ishlar amaliyotga joriy etildi. Marhamat. Samarqandi nomidan ijro etadi Muxtor Rayev. Tezroq yo'lga shaylani temir tulporga keling. Tarifi ko'p ziyoda. O'zi bitta dunyoda. Olgan joy yo'llar esa temir is ildam yurar oldinga vaqt dingdir oldinga xonachi opa biz kelsak kitob topar yo'nalishiga 103520 nafar sirtqi ta'lim yo'nalishiga 10350 nafar yana boshqa yo'nalishlarga bakalavr yo'nalishlarga 10025 nafar fizikaga ixtisoslashgan tarbiyaning albatta va bugungi kunda maktabgacha ta'lim vazirligiga va uning faoliyatiga talab katta. Xususiy bog'chalar olib borayotgan institutlar bor. Bechir tuzilishini chizib beruvchi inson hisoblanadi. Bemor muolaja darkor, charchamas ishlab sira, oq xalatli shifokor. Shifokor kasbi juda murakkab. Va Toshkent davlat pedoterapiya instituti mavjud. Ularning filiallari Jizzax, Nukus, Samarqand. Harbiy O'zbekistonda faoliyat olib bormoqda. Kotibaning ko'p ishi kimning bo'lsa yumush bilan u doim so'zlashadi muloyim. Harf raqam hammaga berar ta'lim, o'qituvchi, muallim, har sohaning bordir ustozi. U kasb egalari bir ma'lumotni to'g'irlab, boshqa ma'lumotlarga yetkazib berish uchun tinmay izlanishda bo'ladilar. Bu kasb egalari tipchi chaqqon
yordam berish va insonlarni sud huquq tizimida to'g'ri yo'naltirish. Taomlar pishiradi. Hatto shunday kasb egalari borki, bejirim liboslar tikishadi. Vatanni qo'riqlashadi. Hozir ko'rganingiz va eshitganingiz kasblar alifbosi haqida edi. Hozir qizlarimiz ijrosida kasblar haqida chiroyli bir raqs tomosha qilasiz. Kids.net taqdim etdi. Yorum sani Ambari, kaysı makya sarvari,
feruze yapmış. Yo, kattalardan yedim, kattalardan. Dolik, urolik, stamat dolik. Yine kürektirin yapalım. Allah'a diyorsun. Hıllas, ulaşırı okumuşlar. Biz bu sesimizi uzatırken burada külgü terapiyamızı başlayınız. Valla şükür dedi sana, ben şimdi olsun değil mi? Kaç şükürler. Ne oldu? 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 Ne oldu?